Har bir inson kaftida yurakni foydalovchi chiziqlar bo'ladi. Aynan mana shu chiziqlar siz haqingizda ko'p narsani so'zlab berishi mumkin. Ishonmayapsizmi? Suratga qarang. Suratdagi 4 ta variantdagi kaft chiziqlaridan qaysi biri sizning kaftingizda bor? Kommentariy yozib qoldiring va videoni ko'rishda davom eting. A variant. Agar sizning yurak chizig'ingiz o'rta barmoq ostida joylashgan bo'lsa, siz rahbar bo'lish uchun tug'ilgansiz. Siz aqlli, o'z mustaqil fikriga ega va har qanday vaziyatda to'g'ri qaror qabul qila oladigan insonsiz. Siz har qanday holatni to'g'ri baholay olasiz va shunga munosib harakat qilasiz. Boshqalar bilan munosabatda siz ko'proq sovuqqonsiz va kamdan-kam ta'sirlanasiz. Ko'pchilik sizni hattoki beshafqat deb ham o'ylaydi. B variant. Yurak chiziqlaringiz ko'rsatkich va o'rta barmoqlaringiz oralig'ida joylashgan bo'lsa, siz mehribon va ko'ngilchan insonsiz. Kamdan-kam holatlarda jahlingiz chiqadi. Ba'zilar sizni haddan ziyod ehtiyotkor deb o'ylasa, boshqalar sizni qat'iyatsiz deb o'ylaydi. Ammo har ikkala fikrdagilar ham sizga har qanday vaziyatda suyanish va ishonish mumkin ekanligini yaxshi bilishadi. Shuning uchun ham ko'pincha u yoki bu vaziyat yuzasidan siz bilan maslahatlashishni lozim topadi. Siz har qanday holatda o'z fikringiz va aqlingizga tayanib ish tutasiz. Video sizlarga yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosingiz va kanalga obuna bo'lishingizdan iltimos qilib qolaman. Kanalga obuna bo'layotgan bo'lsangiz, keyingi video roliklarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. D variant. Agar chiziq ko'rsatkich barmog'ingiz ostidan boshlangan bo'lsa, siz o'ta aqlli, muhim strategik va taktik bilimlar sohibisiz. Siz muvaffaqiyatli loyiha va yirik rejalarni muhokama qilishni yoqtirasiz. Atrofdagilar sizni o'ta optimist deb hisoblashadi. O'zingiz esa fe'l-atvoringiz haqida shunchaki realistman deb qo'ya qolasiz. E variant. Agar qalb chizig'ingiz ko'rsatkich va bosh barmoqlaringiz o'rtasidan boshlangan bo'lsa, siz o'ta sabr-toqatli, xushmuomila va g'amxo'r insonsiz. Siz uchun eng muhim atrofdagilar bilan samimiy va do'stona munosabatda bo'lish. Imkon qadar boshqalarning dilini og'ritmaslikka